Естественно, увлажняющий kremdan keyin navbat Zangmishkaga. Zangmini Ultra Plusni ham ishlataman, bunisini ham ishlataman. Вообще mani yuzim tanlamaydi. По-моему, bu sal темный roq qiladi, u yo'q, bu наоборот sal темный roq. Manga bilmayman, lekin buni sal темный yuzligi deyishadi. Ko'ramiz. Вообще ahamiyat bermayman man. Mani защищать qilib, yuzimni yaltiratib, kosmetikamni, makiyajimni zo'r yotqizib bersa bo'ldida. Kechgacha saqlab turadi. Hamga mashinaga telefon qo'yadigan olib olishim kerak. O'shanga hozir qimirlab ketyapti kameram. To'g'ri tushunasizlar. Bir yog'iga surib olaman. Keyin ko'rasiz. O sizni yuzingiz yaxshi deydi yo'llaga. Nima, nima suraman, chunki CC krem kerak, SPF kerak.